Endi haligi bir ikkitasi chiqquncha xayolimdan ming xayol, ming xil xayol o'tdi. Bir bilmadim, jahlim chiqib ketgan ekanmi. Dedim, bu eroncha qo'shiq emas, men g'irt o'zbekcha qo'shiq aytaman. Chot hamma inglizcha qo'shiq, yevropiyska qo'shiq aytyapti. Men o'zbekcha aytib chiqaman dedim. Yalala boboni aytyapman. Endi hatto o'tirgan muhitdagi muxlislar shunaqa baqir chaqir qilyapti. Naushni yo'q. Primoy eshitib turibman hammasini ovozini. Baqir chaqir Yalala boboni boshladim. Hamma hayron Mirzoxta aka, hamma hayron nima bu qo'shiqni boshlab yubordi yana. Boshladim uje yarimidan hamma baqir chaqir qilyapti-da texnikalik. Keyin haligi joyda improvizatsiya bo'lib ketdi orqasidan mana Tog'ajon tomga qarang o'sha qo'shiq. Keyin undan keyin yana to'xtagim kelmadi. Ozarbayjoncha qo'shiqni aytib oxiri bir yarmiga kelganda Munisaga qarasam shu hayratda o'tirgan ekan hamma san'atkorlar. Keyin o'zimga qanaqadir boshqacha energiya oldim haligi odamlarni ko'rib. Keyin davom etdim mana Xudoga shukr o'sha narsa bir yomonlik orqasidan ham xayrli bir anaqadir hikmat bor ekanda shu narsa bizni ancha tanitib berdi.